Assalomu alaykum, YouTube'dagi hurmatli obunachilar. Досрочный bir yer sotilyapti. Qo'shko'pir tuman paxta zavodining go'ttinda 25 metra LD, eni 12 metr katta законный sex tushadi. Bir boks atsangizlar ham, холодильник kursangizlar ham, любой narsa atsangizlar bo'ladi. Burchakka sexmi va o'zlaringiz bilasizlar, досрочный bu bir 10 ming dollarga sotib berdi ekanlar. Man tushirib, tushirib, tushirib 6 ming dollarga tushirdim. Ana kimadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, to'g'ri, yana dokumentlari hamma joyi tayyor. Oldi sotdi etib, to'g'ri olib, ana kadastr atasizlarmi, qurilishingizni boshlab beraverasizlar, planlarni chizdirib. Kimadir qiziq bo'lsa, mana nomerlarimni yozaman. Bemalol o'zlaringiz maydonda bo'lsangizda, oilangizdan birov kelib pulni ko'tarib kelsa, notariusda oldi sotdini aytgandan keyin beraverasizlar pulni. Без проблем. Keyin ham yerni ko'raman deb kelsangizda, yana hujjati manda. Bemalol man o'zim ofisimda bo'laman, kelaveringlar. 6 ming dollarga sotilyapti. Xohlasangizlar, noturar aytib ikki dona uy qurib bersangizlar ham bo'ladi, turar aylantirishlaringiz mumkin. 12 metrdan, 12 metrdan ikki joy tushadi. Kimadir qiziq bo'lsa, bemalol harakatingizni aytinglar. Omon bo'linglar, bizani kuzatishda davom qilinglar. Hammani ishlarini omad.